Assalomu alaykum, hurmatli YouTube obunachilari. Bugun biz sizlar bilan EPA press kontroli to'g'risida gaplashib o'tamiz. Bunun modeli ER10-1. Bunu komplet kısmıdır. Obzashita, yani nasos ve rele ortasında koyuladigan perexadnik. Bunu zashita deyilishi sebep muzlaganda ko'pincha şu narsa yorilidi. Yani nasosga ham ziyon tegmaydi, relega ham ziyon tegmaydi muzlashni. Yani komplet holatda ve yoruk naması. Bu relemizning vazifesi asosan avtomatlaştırılmagan nasoslarni avtomatlaştırishga yordam beradi. Ham avtomatlaştırıladı, ham suxoya zashitasi bor, yani su kelmaganda nasosni himoyalaydi. Bu avtomat relemiz 1.5 atmosferada maksimal 10 atmosferagacha nasosni o'chirib yoqadi. Maksimal issiqlikda ishlash suvda issiqligi 60 gradus. Maksimal quvvati, nasosning quvvati 1:1 qilib ko'rsatilgan. Buni kirish chiqish turba razmerlari 25li hisoblanadi. Bu relemizni nasosga ulanadi, ya'ni bu yerdan sim kirib, ichki platiga simlar, nasosning simlari ulanadi. Buni qanday ulanishini sizlarga hozir ko'rsatib beramiz. Mana bu qismidan sim kiritiladi. Ya'ni 3 tali plus, minus va 0. Mana 3-chi raqamda ko'rsatilgan birinchi mana bu tomondan birinchi bo'lib tepadan shunga 0 ulanadi. 2-chi va 1-chi xo'p, stikerlarga esa plus, minus simlarimiz ulanadi. Ularni plus yoki minusni ulanishni farqi yo'q. Nasos ishlaveradi. Bu relemizda mana bu qismida nasosni o'chirib yoqadigan kontakti mavjud. Bu kontakt tok pas bo'lganda yopishib qolib, ya'ni kuyish holatlari yuzaga kelishi mumkin. Shuning uchun past toklarda bu relyani ishlatish tavsiya etilmaydi. Maksimal pastligi 200 voltlarda ishlatilsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Hozir sizlarga relyamizda ishlash jarayonini tokka suqqan holatda mana ko'rsatib o'tamiz. Mana relyamiz ishlayapti, ya'ni relya yonuq, nasosda ham yonuq deb ko'rsatyapti va mana hozir bunda suxoy zashita ishga tushadi. Mana nasos o'chdi. Nasos o'chgandan keyin, ya'ni suv kelmagan holatda bu o'zini o'zi relya nasosni o'chirish uchun buyruq beradi. Buni qayta ishlatish uchun mana qizil tugma bor. Buni bosganimizda qayta ishga tushib ketadi. Bu relyamizning garantiya muddati 1 oy etib belgilangan. Servis sentrlarimiz O'zbekiston hamma viloyatlarida mavjud. Bugun sizlar bilan gaplashib o'tadigan narsalarimiz shulardan iborat edi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.